Robinson aka, mashina olmasangiz bo'lmaydi siz. Bir ko'ring aka mashina, dehqonchilik mashina ekan. Yili 2013 ko'rdimmi? 13 to'g'ri ko'ribman. Kraskasi qanday aka buni? 20-25% kraskasi bor ekan. Usitillari yechilmagan. Ichiga o'tmagan, ha, unaqa strashli udar bo'lmagan. Oma kapot og'ir-da, oma aka. Kapotda ham bormikin? Tekshirtirib olganman men u. Akamiz tekshirtirib olgan ekan. Kapotda yo'q, ha? Kapot. Xo'p, Sonos gibrid motor konditsionerlari bor aka. Akalar, Yorug'i ham yo'q hech qayerda. yorug'lari ham yo'q. Dehqonchilik mashina ekan, eng qizig'i aka. Qo'yaverayman, sekin yopaman. Men ham texnikani rosa avvaliyman. Aka? Mana ruxsati bor ekan, faqat 6 kun qolibdi. 6 kun qolibdi. Xo'p, chexoli bor, poligi bor. Mana ichki holatlari akalar. Xo'p. Hozir aka o'tirib ko'rsatamiz. Yurganini ko'rib qo'yay o'zim ko'zim bilan. Mana 268 ming yurgan ekan. Xohlasanglar ko'ringlar. Robinson aka, ko'ring xohlasangiz, yoqsa menga o'g'ri chiqdi-da, qarang. Mana elektron ne bular? Aynalari ham. To'g'ri eshik shumkami aka yo pollari hammi? To'g'ri eshigi shumka ekan. Kapotni ochib oling aka. Bizni kanalning nomi yanada arzon degan kanal aka. Barakaga yaqin ko'rdingizmi aka? Barakaga yaqin narx aytsangiz, bitta akamiz aka ishonsangiz bir 5 bozormi 6 bozordan beri yozadi, tinmasdan yozadi. Nexia 2, Nexia 2, Nexia 2, Nexia 2 deb. Hamma video, endi bitta videoda misol uchun 10 ta 10 ta 10 ta emas, bir 5-6 ta mashina chiqaraman-da bitta video. Aslini ichidan ham tanlayapmizmi hali ham desam, yo'q deydi-da. Mashina- Hamma yoq qilingan mashina chiqaradi, sotib. Mingani o'zim pul oldim, iloji olib chiqdim. Ketish kerak Rossiyaga. Hamma yo'g'ini qilib qo'yibdi akalar. Bir ko'ringlar, qiziq bo'lsa. Qilib aytsam 4800 qancha qilib aytsam, lekin kichkina sunnatiga 4600 berdi. To'g'ri. 4600 berdi. O'tgan hafta. O'tgan hafta 4600 berilibdi, bermagan ekan akalar. Ha, yaqin qilib 4800 ozgina sunnatiga o'tib berar ekan. Mana biz meni kanalimni ko'rar ekan, ko'rgan ekan akamiz. Ko'raman. Ha, ana shuning uchun Ko'raman. ha, yaqin qilib aytdi, kimgadir qiziq bo'ladigan bo'lsa, nomerlar aytamiz, aloqaga chiqaverasizlar, layklarni bosib qo'yaveringlar. 95lik 95 lik 008 008 85 94. 85 94. Xo'p, aloqaga chiqib, kelib mashinani tekshirib, akamiz o'zi tekshirtirib olgan ekan. Sizlar ham xohlasanglar o'zinglar tekshirtirib olaveringlar. 100 ming, 150 mingga tekshirib beradi-da. Men har doim aytaman aka. Tekshirtirib olish kerak. To'rtta ustiga olib men ham Inja inja minaman, ne? Men ham shunaqa aka. ko'rsatib olib hamma yo'g'ini yog'ib olib. Hamma yo'g'ini ko'rsatib olish kerak o'zi aslida. Bo'pti aka, bozoringizni bersin, charchamang. Xo'p, xo'p. Davom etaveramiz akalar. Nexia 1, Nexia 1. Mana 693 da ham video syomka qilgandim, adashmasam. Nexia 1, Nexia 2, GD Nexia 2. Assalomu alaykum. Internetga qo'yaylikmi? Yo'q, yo'q aka, haliroq qo'yamiz. Haliroq ketib olamizda, shep. Yili nechi bo'pti buni? Egasi kelsa 15. 2015 puli-chi? Pulini 6000 deyapti. 2015 pulini 6000 deyapti ekan. Xo'p. Menimcha. Bo'pti akalar, mana sekin aylanib yursak yuraveramiz ekan, videoda o'tiramizda mashina topaman. Nasiyaga savdo bor, kelishamiz. Banki ham bor ekan. Nexia 2 lar yo'qmi? Nexia 2? Yo'q. Yo'q, banki bor ekanda, syomka qilmayman, banki bor. Banki bor ekanda, bankda bordi, syomka qilmayman. Oh. Oh. Nexia 2, Nexia 2. Ba'zilar noto'g'ri tushunishi mumkin. Ha, hamma qilyapti deb. Men qilmayman. Aka, Nexia 2 lar video syomka qilib qo'yaylik internetga. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Siz Xizmatlar uka? Ha? Ro'zalar bilan tuzukmisiz? Rahmat. Xudoga shukr. Yili nechi buni? Yili 13. 2013 kraskalari? Краска bir 5-7% bor. 7% краска si bor deyapti. Qayerlarda aka? Hop, bo'ldim. Kapotda. Kapot. Yanachi. Крыло da пятно ga nimaga sepilgan? Zangga sepilgan. Крыло ga zangga sepilgan ekan akalar. Mashina propanmi aka? Ha, to'rtinchi paket. 4 pakenini Propan. propan ekan mashina. Xo'p, konditsionerlari bor Hamma yo'q joyida. ekan. Xo'p, motor holatlari yaxshimi? O'ta zo'r. Bo'ldi. 1.6, 1.6. Motor holatlarini ko'ringlar akalar. Шумка si bor ekan a? Bor. Polichi. To'rtta eshigi шумка mi? Albatta. Yurgani qancha edi? Yurgani 360 ming. 360 ming ekan. Bu сиденья sini qatirtirib olasizlar, o'zi Nexia ikkiladi odati. Albatta. Qatirtirib qo'ydi aka Albatta, ha. Ko'rib. Kim? Bo'ldi, hozir. Hoji bobo. Yanokalari bor. Kapot, kapotni ochib qo'ying. Aka, bizni kanalda nomi yanada arzoni degan kanal. Ha? Barakaga yaqin narx aytsangiz, xudo xolasa sotilishi yaxshi bo'ladi. O'zi yaxshi Xalq yigitligingiz. Yaxshi yigitligingiz bilan turibdi uka, Baraka kanaldan bo'lsa uka. Ha, buni 4400 ga bera oladi. 4400 dollar. Ha, o'zi 4800, 4900 ga to'g'ri. Sizni taniymiz endi, kuzatib boramiz uka. 4400 ga beriladi. Bo'ldi, nomeringizni ayting aka. 94 94 433 433 00 00 33. 33. Aloqaga chiqaverasizlar. Mana o'zi ham sizdanmi? Bizdan aka, ko'ring. Yili nechi? Yili nechi aka? Yili? 2010? 1.6 lyuks konditsioner. Краска lari qanday? 30% bor kosmetikaga. 30% Tagi yo'q oldi. kosmetikaga qilingan ekan akalar. Xo'p, konditsionerlari bor. Xo'p. Dons motor. Motorda расход lari yo'qmi aka? Ходовой lari? 400 dollar sarflab motorda noldan qilinibdi. Mashina qulf ekan. Hop, секрет i bormi aka? Oladigan odamga o'rgatib qo'ying aka. Xo'p, yurgani qancha edi? 580 ming xolos. 580 ming halol yurgani ekan. Kapotni ham ochib qo'ying. Bunaqa joylari bor ekan ikkala bunaqa. Ko'chgan joylari. Kapot juda ko'p ochib yopilgan shekilli edi. Xo'p. Akalarim. Nechi pul endi pul aka? Barakaga yaqin qilib ayting aka. Bizni kanalning nomi yanada arzon degan kanal. Barakaga yaqin narx aytsangiz, xudo xolasa, ozgina sunnatiga qo'shib turib aytsangiz, Aka, 3300 ga bermadik. Aha, Nomi nima dedingiz kanalingizni? Yanada arzoni. Yanada arzon kanaldan keldim deb like, подписка bosgan bo'lsa, 3300 ga beraman, qo'shish shart emas. Agar Bo'ldi. like bosib, подписка ustiga a'zo bo'lmagan bo'lsa, ustiga qo'shganga berdim. Bo'ldi. Telefon nomeringizni ayting. 93. Baraka toping aka siz. Rahmat. 536 93 536 17 20. 17 20. Aloqaga chiqaverasizlar akalar. Kimgadir qiziq bo'ladigan bo'lsa, kelib краска larni hamma narsasini minib ko'rib, notariusda pul oladi. Variantga chiqmaydimi? Yo'q, 1,5 ming pul bo'lsa bankka qo'yamiz. Bo'ldi. Bozoringiz bersin. Mana u yangimikan? Yo'q. Bu ham yangi emas ekan. Bitta akalar bu sizlar uchun bitta yurmagan, juda ham kam yurganini topishim kerak. Mana ham kam yurganga o'xshayapti lekin. Qiyin bu yo'q. Bu. Qiyinda akalar, Nexia qiyinda уже kam yurganini topish qiyin. Akalar, 2015-yilgi Nexia ni ko'ringlarchi. Bitta крыло da краска si bor ekan, 2015 Sons gibrid motor akalar. Xo'p. Metan gazlari bor. Balon holatlari ekan. Mashinani akalar tablosi almashgan. Полик i bor, чехол i bor. Faqat akalar uydagilar bilan maslahatlashib oladigan bo'lsanglar telefon qilasizlar. Aka, bitta narsani aytmabman, bizni kanalda nomi yanada arzon degan kanal. Barakaga yaqin narx aytsangiz, shumkalar yo'q ekan. Beramiz aka. 4700 ga berilaverar ekan akalar. Ko'niga yo'l topsanglar yana sunnatiga o'tib ham beraveradi akalar. Faqat telefon qilayotganda o'ylanib, maslahatlashib telefon qilasizlar ekan. Akani juda ko'p boshini og'ritishgan ekan, zo'rg'a yalinib video syomkaga ruxsat olib, video syomka qilyapman sizlar uchun. 2015 tablosi almashgan ekan, yurish turishlari, motor ходовой hamma narsasi zo'r deb aytib o'tyapti. Kimgadir qiziq bo'lsa, kelib minib ko'rib olaverasizlar. Aka, telefon nomeringizni aytib qo'ying. 280 99 99 lik 280 01 01 00. 00. Maslahat qilib qilishsin iltimos ha. Bo'ldi. Rosa hamma yo'q so'rab olgandan keyin maslahat qilamiz demasin. Bo'ldi. Iltimos, rosa yetkazib qo'ying. Bo'ldi. Akalar, eshitdinglar, a? Maslahat qilib, hamma narsani gaplashib, keyin telefon qilsanglar yaxshi bo'ladi. Akani g'ashi kelib qoldida, hamma narsani so'rab so'rab turib, o'zim ham aytaman hamma narsani. Aytgandan keyin ham so'rab so'rab turib, bu aka telefon qilib so'rab so'rab turib, "A bo'pti, maslahatlashib telefon qilib yuboraman" deyapti. Ana uchun nima qilinglar? Akalar, bozordachi Nexia qimirlab qoldi. Qayerga borsam, Nexia'ning yoniga borsam, hep ko'p ko'p ko'rib qolyapman, savdosi bo'lyapti-da. Xo'p, akalar, bu videoda Nexia'larning video syomkasini boshlaymiz. Mana Nexia'larni qatoriga kelganmiz. Mayda mana 2013 2013 mi to'shnisini aytib qo'yadi. 2013 2013 14 mi? 14 mi 13 mi? 14 ekan. 14 ekan. Mashinga 4200 dollar beryapti ekan akalar. Bermayapti. 4200 pul qilyapti, berilmayapti. Akalar 4200. 2014 ga 4200. Yurgani 300 mingdan oshiq ekan. Xo'p. Hozir bitta Robinson degan akam bor. Tashaki, tashi 8-9 faz bozordan beri mashina ololmayapti. Xudo xohlasa Tasha akamizga ham mashina qilib beramiz. Yili yangi. Yili yangi. Benzin qo'yilmaganidan dedi akamiz. Iloji boricha shunaqasini topishga harakat qilamiz hozir. Bo'ldi, xo'p, hozir kelaman. Hormanglar. Bu ham akalar to'g'risi, bu boshqa. Ko'ramiz, ko'ramiz. Yo'q, da akalar yaxshisi. Robinson aka bozorda kam judayam. Gaz qo'ymagan, u siz aytgan kam. Bozorda. O, yoqdan yerdan ko'raylikchi bo'pti. Mana uni ham krediti bor ekan. Mana Nexia bir ham yaxshi ekan, akalar. Mana Nexia bir ham yaxshi ekan turishdan. Yaxshi o'xshayapti. Sizlardan mana bu? Assalomu alaykum. Kimdan ekan bu Nexia 2? Bu Nexia 2 kimdan ekan akalar? Xo'p, ichlari ham yaxshi o'xshayapti. Qani ekan endi akalar buni egasi? Mashina shumka bo'lgan ekan. Mana shunaqa bir yaxshirog'ini topib olsak, egasi yo'q bo'lsa qiyinda. Endi akalar bir aylanib kelamiz bo'pti. Layklarni bosib, bizni kanalda yangilar bo'lsa albatta obuna bo'linglar. Xudo xohlasa yanada arzon kanaldan, yanada arzon mashinalarni chiqarishda davom etamiz. Aka, nima edi? Robinson aka, 2009 lik topib qo'ydim. 161 ming yurgan, kraskalari toza. Mashina benzinda ekan, konditsionerlarga ishlaydi, Sonus gibrid motor. Mana ko'ring aka. Mana mendan so'rayapsiz, so'rayapsiz, siz uchun mana harakat qildim. Xo'p, motor holatlari ham mana идеальный turibdi ekan, bozorda ham o'ta chiroyli turibdi mashina akalar. 2009 hamma yog'i toza ekan, kraskalar. 161 ming yurgan. Mana ichki holatlari ham chiroyli turibdi ekan akalar. Test monitorlari bor. Shumkalari yo'q akalar. Mana orqa holati ham. Robinson aka. Zapaskasi tushmaganmi aka? Aka? Bu hadovoylari ham O'ta go'zal. O'ta go'zal. Вообще. Nechi pul aka? Bizni kanalning nomi yanada arzon degan kanal aka. Barakaga yaqin narx aytsangiz, xudo xohlasa sotilishi yaxshi bo'ladi. Endi uka, qandaysa aytsam, 5600 deyapmiz uka buni uka. 5600 dollar Ha? kami bor deyapsiz. Ha, kami bor. Barakaga yaqinroq qilib aytsangizchi aka. Men bozorda bugun ko'rgandim. 5050 dollar turibdi, buni aytib qo'yaver. Uyga 5050 beraman. To'g'risi, mashina burishman. Ha. Mana hololda o'zini kunida 5050 dollarga olganman. 5050 dollarga olingan ekan. Ha, qo'shsanglar beriladi aka. Bo'ldi. Telefon nomeringizni ayting aka. 91 91 616 616 27 57. 27 57. Qiziq bo'ladigan bo'lsa, kelib mashinani tekshirtirib olaverasizlar. Notariusda pul sanaverasizlar. Variantgachi, variantga aka. Variantga chiqmaydi. 15 Bu tozani ham ko'ring, 128. 2015 toza 128 ming yurganmi? Ha, 1.6 lyuks konditsioner. 1.6 lyuks konditsioner, konditsionerlar ishlaydi. Ha, rasasiz kanali tushadi. 59 ga beramiz jigar. Uzil kesin. 5900 dollarga berilar ekan. Akalar, mana narxini aytib qo'ydik bitta. Ichki holatlarini ko'rsatamiz. Xo'p, balon holatlari zo'r. Ichki holatlari. Chexoli bor, poligi bor. Mana. Robinson aka bu ham normalniy ekan, yili yangi. Holati ham ja unaqa yomon emas. Shumkalargacha bor. 5900 dollar ha aka. Boya aytilgan nomerlarga aloqa chiqarasizlar. Hadovoylari, O'ta zo'r, hech qanaqa xarajati yo'q jigarim. Hech qanaqa xarajati yo'q. O'ta ham taniq ekan. Mana. Akalar, Nexia 2 juda ham ko'payib ketdi. Salomat bo'linglar. Mehnatimizni qadrlab, layklarni bosib qo'ying.